To'xta. Nima bo'ldi? Yur, chetroqqa chiqaylik. Ana uni qara. Nima u? Erkak bug'i. Atrofni kuzatyapti. Agar bu yer xavfsiz bo'lsa, o'z oilasini buloq boshiga olib keladi. Ko'rdingmi? Qanday aqlli jonivor. Ha? Agar atrofda xavf yuzaga kelsa, erkak bug'i oilasini himoya qilish uchun o'zini qurbon qiladi. Xuddi u kabi erkak kishi ham oilasi uchun qalqon bo'la olishi kerak. Juda chiroyli jonivor-a? Ha. Yur, aylanib o'tamiz. U xotirjam o'tlayversin. Yura qol. Dada, Ha? ko'rdingiz-a, men ikkita baliq tutdim. Hammasini tuta olamiz. Voy o'g'lim-ey. Ikkita baliq tutib, o'zingni haqiqiy erkak deb hisoblayapsanmi? Ha? Mana ko'rasiz, bu opam va singlimga yoqadi. Salomatmisizlar? Yaxshimisiz? Qalaysizlar? Bunga bir qaranglar. Qoyil Ilyos, juda ham katta baliq tutibsan o'zi ham. Hay, maqtanma, yur. Dada, ushlab turing, sirpanmoqchiman. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Qizlar, biz keldik. Yur, dadam keldi. Dada, Voy, meni shirindan shakar suluv qizaloqlarim. Chehrangizga qarab hech to'yolmayapman. Ma, ushla. Ola qol. Mana Ilyos baliq tutib kelyapti. Mana. Xo'sh, Aliya, biz bugun bug'i ko'rdik. yo'q-e, qayerda? Meva teradigan daraxt tagida. Sizlar bilan borsam bo'lar ekan. hech qisi yo'q. Hali ko'p marta ko'rasizlar. Aytgancha, sizlarga sovg'a olib keldim. Dadam bugun yangi sumka olib berdilar. Ber yana bitta hidlay. Yilla. Boya qaysi biringiz bug'ini ko'rmoqchi edingiz? Men suzadigan bug'iman. Men yomon bolalarni suzaman. Qayerda ular? Voy jonim qizim. Qo'lga tushdingmi? Hozir shoxlarim bilan suzaman. Qizim, ko'ylagini kiyib ko'rdingmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Chiroyli ekan. Xo'sh, yarashibdimi? Xuddi senga atab tikilgandek. Juda yarashibdi. Qani aylanchi? Ajoyib. Mana bunday qushni ko'rganmisizlar? Uchadigan qushni. Ha? Bu bug'ini shoxlari. Ortidan vovullab it chiqib keladi. Vov, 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 vov. Nimani hidi kelyapti? Nonim. Essiz. Noni kuyib ketdi. Qani tura qol. Ovqat yeymiz. Ketdik. Kel o'zimga. Seni ko'tarib olaman. Aha, ana shunday. Hozir sizlarga kuygan joyini tozalab, eng shirin, eng chiroyli qizga beraman. Xo'pmi?
Yeysanmi? Ma. Bismillah. Ola qol, o'zim o'rgilay sendan. Kuygan joyini esa Ilyosga beramiz. Ma, kuygan joyini sen yeya qol. Qachon biz ham kuymagan non yerkanmiz-a? Hech nima qilmaydi. Ali non pishirishni endi o'rganyapti. Ha, yoqmasa yemay qo'yaver. Bu non kichkina ekan. Non kichkina deysanmi? Ha. Zulfiya to'g'ri aytdi. Oyim katta non pishirardi. Juda mazali chiqibdi. Ali, rahmat qizim. Men to'ydim. Ovqatlanib bo'lganinglardan so'ng darsingizni qilinglar. Xo'pmi? Xo'p. Asal qizim o'zimni. Non yeydigan qizim o'zimni. Jonim beray shu qizimga. Kichkina shirin toyim. Necha marta aytganman, oyimni esga solmanglar deb. Bexosdan aytib yordim-da. Ilyos, o'g'lim senmisan? Nega uxlamayapsan? Bor joyingga. Quymoqmi yo tuxummi? Quymoqqa o'xshaydi. Aliya, quymoqmi yo tuxummi? Ilyos, uyg'ondingmi? Choy tayyor. Dada, turdingizmi? Quymoq tayyorlab qo'ydim. Ozgina joyi kuygan, lekin yesa bo'ladi. Ilyos? Ha, turyapman. Dada? Dada, sizga nima bo'ldi? Dada, tura qoling. Dada, uyg'oning. Dada, uyg'oning. Sizga nima bo'ldi? Iltimos uyg'oning, dada. Dada, turing. Dada, sizga nima bo'ldi? Uyg'oning. Dada, tezroq uyg'oning. Dada, uyg'oning.
Dada, bizni tashlab ketmang. Dada. Dada, iltimos bizni tashlab ketmang, dada. Biz sizsiz qanday yashaymiz? Dada, iltimos sizdan ko'zingizni oching. Dada, o'zingizga keling. Dada. Dada. Dada, iltimos qilaman, uyg'oning, dada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Gizat yaxshi odam edi. Kasal ekanini o'zi ham bilmagan bo'lsa kerak. Nima, qarindoshlari yo'qmidi? Aytishlaricha ular kelgan tomonda qandaydir qarindoshlari bor ekan. Lekin ular kim, qayerda yashashini hech kim bilmaydi. Bolalarga jabr bo'ldi. Essiz. Ilyos, o'g'lim, keldingmi? Endi bunday tentirashni qo'y. Bizga yordamlash. Otangni xotirasiga bag'ishlangan ehsonni yaxshi o'tkazaylik. Choy damlab keldim. Shilpildoq bo'g'irsoqlardan olib o'tiringlar. Kim ekan-a? Ish qilib tinchlik bo'lsin. Qo'shni bo'lsa kerak. Salom alaykum. Uyda katta odam bormi? Hozir. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Kim kerak edi? Holi gaplashib olsak bo'ladimi? Ha, mayli. Ilyos, sen otangni xonasiga borib tur, o'g'lim. Nima bo'ldi, Ilyos? Yana odamlar kelishyaptimi? Ha, militsiya keldi. Militsiya? Ha, Gulnar xola bilan nimanidir gaplashishyapti. Asqar amaki mast bo'lib yana nimadir qilgan bo'lsa kerak-da.